Biz işi tarafdan yürütülgen maktab tomon borayapmiz. Kir borgan ilk sinfxonamiz san'at darsida qilinajak loyihalarga o'xshaydi. Lekin uning ortida dahshatli maqsad bor. Yerda qog'ozdan qirqilgan inson shakli. Lekin unga qizitish uchun batareya va simlar ulangan. Maqsad tepadan dron yo uchoqlar ularni tirik odam deb qabul qilishlari uchun. Bu yer soxta askar ishlab chiqaruvchi fabrikani eslatadi. They've been very clever. Oh, wait a second. This matbakh kitchen is written in Oshxona eshigiga rus tilida lavha bitilgan. U yerda rus tilida ko'plab lavhalarni ko'rdik. Sobiq ittifoqdan kelganlar, ayniqsa chechenlar soni bu yerda ko'p ekanligi ko'rinadi. Toskada esa ingliz tilida abadiy do'stmiz deb yozilgan. These are the names of the children of some of those ISIS militants written in English, and these people maybe they have come from some English speaking countries. Here I can see written in Arabic, Real Arab tilida Real Madrid deb ham bitilgan. Football club. Ushbu sinfda fizika va matematika o'qitilgan, lekin Qur'oni Karimdan saboq berilgan daftarlar ham ko'p. I can see they have taught them physics. I can see some math formula on the whiteboard. And also here, most of the material left behind are Quranic and religious. This is some kind of military lesson. U yerda bombardimon qilinayotgan vaqtda qanday qilib xavfsiz yerga yashirinish kerakligi haqida saboqlarni o'qish mumkin. Mana bu varaqada esa jinoyatlar uchun qanday jazolar belgilangani yozilgan. Deylik, hamjinsbozlik uchun baland bino tomidan tashlab yuborish jazosi ko'rsatiladi. Lavat, meaning if you are homosexual, they will push you from top of a building. O'g'rilik uchun esa qo'lni kesib tashlash. Alkogol ichganlar uchun ham jazolar qayd qilingan. Alcohol, you will be punished. And if you fight against them, it's called muharaba. O'z safdoshlariga qarshi chiqqanlar uchun esa boshini kesib, tanasini omma o'ngida osish aytilgan. This is chilling